Mana tasavvur qilamiz. Tasavvur qiling, bu sizning muammoingiz. Ya'ni juda chiroyli misol keltirdilar yuqorida. Velikni misol keltirdilar-a. Velik. Mana bu muammo. Muammo mana shu velosipedni buzilishi bu muammo bu. Bola uchun siz aytgandek super muammo bu. Muammodan ham katta muammo bu. U bola aytadiki, endi men velik haydolmasam kerak. Bu velik o'zi buzildi. Xuddiki bu mashinani yaroqsiz holatga kelgandek bola tasavvur qilishi mumkin. Bola uchun mana bu bola bu. Qaysi biri katta? Muammo katta. Bu super muammo bola uchun. Ammo ota mana. Bu ota bu. Ota uchun bu muammo juda kichkina. Juda kichkina muammo. Ko'p odam keladi-da aytadi. Turmush o'rtog'imdan ayrildim dedi. Bu juda katta muammo dedi. Savol beraman keyin. Shu vaqtda bu muammoga nisbatan shu ayolni mana bu ayolni holati. Ya'ni buni eng oson yo'li tafakkur deymiz. Bizni tafakkurimiz. Tafakkur dunyo qarash bo'lishi mumkin, fikrlashingiz bo'lishi mumkin. Ayol uchun bu juda katta muammo eridan ayrilganligi, to'g'rimi? Boquvchisi yo'q. Savol beramiz. Farzandingiz bormi deymiz. Ha, bor dedi. Nechta farzandingiz bor? Uchta bolam bor dedi. Kattasi necha yoshda? 11 yoshda. Ismi nima? Muhammad dedi. Oh, chiroyli ism. Umri uzoq bo'lsin deymiz. Ikkinchi farzandingiz necha yoshda? 8 yoshda. Ismi nima deymiz? Soliha dedi. Oh, juda chiroyli ism deymiz. Uchinchi farzandingiz ismi nima deymiz? Yusufjon dedi. Oh, umri ziyoda bo'lsin deymiz. Savol beramiz. Tasavvur qiling. Tasavvur qiling, bugun tunda turmush o'rtog'ingiz bilan birgalikda uchala farzandingiz ham nobud bo'ldi. Uchala farzandingiz ham joni uzildi bir kunda. Unda nima qilamiz deymiz? Ana shu vaqtda ayolda tafakkur darajasi mana bu holatda bo'ladi. Ey Allohim, o'zingga shukur dedi. Allohim, o'zingga shukur dedi. Endi bu bilan biz nimani yoritmoqchimiz? Bu bilan biz yoritayotgan narsa kichik muammoni biz o'zimiz kattalashtiramiz. Bu dunyoda bir ajoyib qonun bor. Ya'ni bu qonunni psixologlar balans qonuni deydi. Balans. Balans bu nima degani? Ko'pchilik biladi, ha? Da, muvozanat. Bu tenglik. Bu balans. Bizni hayotimiz balansda bo'lar ekanda. Balansda bo'lar ekan. Ana shu balansni biz o'zimiz bilmagan holatda buzamiz. Mana e'tibor beringda, o'tgan birinchi darsimizda biz ong va ong osti haqida suhbatlashdik. Ong ostidagi muammolarimiz haqida suhbatlashdik. Ong ostidagi fikrlashimiz qay darajada muhim ekanligi haqida suhbatlashdik. Endi balans qonuni shunday ekanki, ana shu ayol tasavvur qiling, 10 yil eridan azob chekib yashatdi. Eri yo'qligidan azob chekib yashadi. 10 yil. Uni hayoti qanaqa holatda bo'ladi? Nima deb o'ylaysiz? 10 yil emas, 1 yildan keyin hayoti qanaqa bo'ladi buni? Bu ayolni hayoti. Bu hattoki oldida yurayotgan 3ta bolasi ko'zga ko'rinmaydi. Buning fikri, buni butun diqqati qayerda qaragan? To'ppa-to'g'ri, muammoda. Butun diqqati erini yo'qotganligida. Butun xayoli. Va bu inson, bu ayol o'zini baxtli ekanligini his qilolmaydi. Eng qizig'i shundaki, Alloh taolo aytarkanda, men bergan sinovlarga bardosh berolmayapsanmi? Shukur qilolmayapsanmi? Sanga yanada ko'prog'ini yuboraman deb aytarkan. Bunga bir misol keltirishim mumkin. Atrofingizdagi insonlarga siz kuzatishingiz mumkin hayot tarzida. Har doim hayotidan nolayotgan insonlarni siz ko'rganmisiz? Hayoti yaxshi bo'lganligini. Yo'q. Hech qachon yaxshi bo'lmaydi. Og'irlashib ketaveradi. Nimagadir faqat hamma muammo manga dedi. Hamma muammo manga. Manga, manga, manga. Odamlar ham yaxshi gapirmaydi. Hech qachon bir aldab ketishadi, xiyonat qilishadi. Nima uchun unga muammo ustiga muammo beriladi? Mana oddiy javob, juda oddiy. Tafakkur o'zgarishi uchun. Tafakkurimiz o'zgarishi uchun muammo beriladi. Biz o'sha bosqichdan o'ta olishimiz uchun muammo beriladi. Qachonki buni tafakkuri o'zgarib turib, Allohim, o'zingga shukur. Hayotim 3ta bolam bor.
Yerimni olgan bo'lsa ham undan qolgan 3 ta merosxo'ri bor deb. Bolalarni bag'riga bossin qani. Allohim aytar ekanki, "Oh, senga bir yosh yigit yuboraman" deb aytar. Ehtimol. Senga hali mukofotim zo'r. Bu mukofotni farzandlaringdan olasan deb aytar ekan. Mana sizga oddiy holat. Demak, biz har qanday muammoni qaysidir ma'noda o'zimiz hal qila olamiz. Tafakkur o'zgarishi. Endi bu yerda bir savol tug'ilishi mumkin. Xo'p, tafakkurim qachon o'zgaradi? Tafakkurim o'zgarishi uchun nima qilishim lozim? Qay vaqtda biz tafakkurimizni bor yo'g'i bir soniyada o'zgartirishimiz mumkin? Demak, har qanday o'zgargan tafakkur bizni hayotimizni o'zgartirar ekan. Har birimizni ichimizda bor men borda. Bu eng katta dushman. Bundan ehtiyot bo'ling. Aynan ana shu men sizni yo'q qiladi. Bu men nima bu? Men o'zim bilaman. Siz nima gapirishingiz, siz gapirayotgan gaplar. Hammasini o'zim bilaman-ku. Bular bo'lmasa gaplar gapiribsiz. Ay, orqada o'tirgan o'qasizda ishtirokchingiz aytar ekanki, "Va zo'r, bir eslab oldim. Yaxshi narsalar aytibdi." Ha, demak yana yangi g'oya keldi. Ya'ni aytadiki, aytadi-yu bir maqol bor. To qabrgacha dedi ilm izla dedi. Beshikdan to qabrgacha ilm izla dedi. Ya'ni bu nima degani? Siz to umringizni oxirigacha siz o'quvchi bo'lasiz dedi. Sizga juda ko'p ustozlar yuboriladi. Hatto mana bu yerda o'tirgan siz ham ustozlik qila olasiz. Hatto kichkina farzandim ham ustozlik qila oladi. Bunga bir misol keltiraman. Kechagina yakshanba kuni oxiratlari obod bo'lsin, yotgan joylari jannatda bo'lsin. Katta qaynotam o'tib qoldilar. 6.5 yoshli bola ayasini oldiga kelibdi-da, "Ayajon, yig'lamang" debdi. "Yig'lamang, u hamma o'ladi bu dunyoda" debdi. Gapni qarang, 6.5 yoshli bola. "Siz ham o'lasiz" debdi, "Dadam ham o'ladilar" debdi. "Siz o'lsizlar, bular o'lsa" dedi, "yangi odamlar tug'iladi" dedi. "Bobom o'ldilarmi, o'rniga boshqa odam tug'iladi" dedi. "Men yangamni qo'lida qolaman" dedi. "Yangam ham o'ladi" dedi, "men yolg'iz qolaman" dedi. Va o'tirib-o'tirib aytadiki, "Ichimda shaytonim ko'payib ketyapti-da" dedi. "Yomonlik qiyim kelyapti" dedi. "Dadajon" dedi. Mana oddiygina misol. Hatto shu boladan ham men yana bir tushunib yetdim. Ha, hamma o'ladi. O'limni tan olishimiz. Balans qonunini biz o'zimiz bilmagan holatda buzamiz. Ya'ni sizga berilgan sinov hozirgi holatingiz qay darajada, qay darajada bo'lishidan qat'i nazar. Hatto mana bu yerga kelib, mana bu so'zlarni eshitish sizga o'zi bu qaysi tur ma'noda bor yozilgan. Bu vaziyatda ham ikki xil xulosa olish mumkin-da. Eng qizig'i shunda, kimdir oladi xulosani. Nimanidir o'zgartiradi eshikdan chiqqandan so'ng, kimdir esa hech narsani o'zgartirmaydi. Buni nimaga o'xshatishimiz mumkin? Kimdir 87% ga kirdi, kimdir esa 3% ga kirdi. Kimnidir hayotida o'zgarish bo'ldi, kimnidir hayotida o'zgarish bo'lmadi. Demak, biz nolgan vaqtimizda, kimdandir xafa bo'lgan vaqtimizda biz balans qonunini buzamiz. Xuddi vaqt o'tib aytadiki, ayolni bolalari kasal bo'lishni boshladi. Siz kuzatingda. Alloh taolo kimgadir bergan narsasidan so'ng nolishni boshlagan inson yana yuboraveradi. Yuboraveradi, yuboraveradi, yuboraveradi. Mana yuqorida bir misolni keltirdilar. Bir duo qildida kimdir qo'ng'iroq qilibdi, kislorod baloni topildi dedi. To'g'rimi? Kislorod beradigan apparat topildi. Nima uchun? Kimdan so'rayapti bu? Allohdan so'rayapti. Buyuk zotdan so'rayapti. Bu balansni buzmayapti. Bu agar aytsaki, "Ey Allohim, hech omadim chopmaydi. Nima uchun men bandangni suymaysan? Nima uchun meni yaxshi bir ishim tez hal bo'lmaydi?" desa, bu balansni buzadi bu. Bu Allohga tashadi, "Ey Allohim, peshonasida bo'lsa yashaydi, peshonasida bo'lmasa bo'ladi. Peshonamizda bo'lsa ishimiz yurishadi, bo'lmasa ishimiz yurishmaydi." Ammo bu bilan yana qaytamiz bunga. Chidash emas bu. Bu chidash emas. Nimanidir o'zgartirishimiz lozim. Xo'p, o'zgarish qanaqa bo'ladigan savol tug'iladi. Xo'p, o'zgarishni qanday qilishim lozim? O'zgarish juda oddiy. Juda ham oddiy.